Hammaga salom. Nomim Shahzod, 26 yoshdaman. Tadbirkorman. Shu paytgacha o'zim ishim doirasida dim ko'p odamlar bilan, davlat vakillari, vazirlar bilan, hattoki prezident bilan ko'rishib, hayajonlanmadim, lekin bugun o'z to'yimda hayajon kuchli bo'libdi. Chunki bu men uchun katta bir mas'uliyat, katta hayotda qadam, bizlar uchun farz qilib berilgan amal. Allohim hammasi xayrli bo'lsin. Men tilayman va mana shu protsessda deymizmi, shu hayotni keyingi etapida men bilan birga bo'lib turgan hamma yaqinlarimga men rahmat aytaman. Akalarimga, yaqin qarindoshlarimga hammasiga rahmat aytaman. Men bilan birga mayonda turdilar. Nikoh uzuk namoz tik. Bir gün tahoratdan keyin qop ketibdi nada. Ko'rsizlar. Rakuni yana qop ketibdi. Shu gün xapo Donoxon. Bir gün gaplashmayurdi men bilan. Bir gün günimiz ham dabdala bo'lgan. Keyin shundan keyin daqburmas har ko'rishgan vaqtim birinchi qo'lma qar edi o'z keskanida. Allohga behisob shukr shu kunlar yetkazgan uchun. Meni baxtimga hamisha yaqinlarim sog'-salomat bo'lishlarini tilayman. Shu to'yimizda xizmat qilib turgan hammaga rahmat. Boburbek, sizga rahmat. Shunda kreativ atib videolar turamiz uchun. Shahzodbek, Donoxon, sizlarni bugungi nikoh to'yingiz bilan o'zim nomimdan Data o'quv markazini 60 oyoq yangi xodimlari nomimdan chin qalbimdan tabriklayman. Yana nodim. Shovrinda Zulfmar akam, Shahzodbek deb farzandni tarbiyalab, bizlarga bosh qilib qo'yganingiz uchun rahmat aytamiz.